Men esimda qolgan savollarga imkon qadar yana javob berishga harakat qilaman. Bolamni o'zini harakati shunaqa harakatchan. Oldin shunaqa tipir-tipirda, chim turmaydi. Uyqusi ham rejimga to'g'irlangan, yig'lasa ham xonadan olib chiqmasdim. O'shaning uchun vaqt-vaqtida uxlaydi. Keyin direktda o'zi kam juda ham 2-3 ta chiqadi. Unaqa ko'p emas, lekin o'sha kelgan SMS'larning ichida yozgan negativchilar ham bor. Kecha bitta ikkitasini qo'ydim o'shlarga gapim. Kuyib bo'l Lalito dedi. Ana qiz xuddi shunaqa. O'zingizlarni kuydirib, achtirib, mazza qilib yashuringlar. Chunki unaqa negativlarni SMS'i menga vobshe qiziq emas, e'tibor ham bermayman. O'zim hayotimda mazza qilib yashayman. Tak shu bekorga achib, kuyib o'tiraveringlar xolat. Shunaqa negativchilarga tegishli bu gap. Spetsialni cho'rdinga tiqmadim, chunki ular dalshi kuyib yashashga loyiqda. Xavas